shakllantirish ommaviy turizm bosh mutaxassisiga hamda innovatsion tumanlar bilan ishlash bo'limi yetakchi mutaxassisligi lavozimlariga bugun tashqi tanlov asosida test tashqi tanlov asosida tanlov e'lon qilingan va test bosqichidan muvaffaqiyatli o'tgan nomzodlar bugungi suhbat jarayoniga yetib kelishgan. Komissiya a'zolarimiz to'liq tarkibda o'tirishdi. Davlat xizmatlarini rivojlantirish agentligidan ham vakilimiz Zoom orqali ishtirok etishyapti. Idora aka, Assalomu alaykum. assalomu alaykum. Bugungi suhbatimizni boshlasak Ma'qul. E'tirozlar bo'lmasa, suhbat boshlaymiz. Eldor aka, hech qanaqa masala yo'qmi? Boshlayveramizmi? Assalomu alaykum. Olimjon aka, masala yo'q. Boshlaymiz. Davlat ilmiy loyihalarini shakllantirish va monitoring boshqarmasi bosh mutaxassisi lavozimiga nomzodlardan boshlasak, Murodov Orifni hozir birinchi navbatda chaqirsak. Marhamat. Assalomu alaykum. Demak, Murodov Orif Jumayevich, to'g'rimi? Agentligimizda tanlovlar orqali, ochiq tanlovlar orqali e'lon qilingan xo'p lavozimga nomzodingiz kelib tushgan, nimalar testlardan o'tgansiz. Bugun suhbat jarayonini tashkil qilamiz. Komissiya a'zolari, hamma vakillar shu yerda. Xo'p, Orif Jumayevich, endi bitta narsa, men sizga cho'zib anaqangi nima qilib o'tirmayman. Ko'p yillar davomida mana Buxoro muhandislik texnologiya instituti tizimida ishlab kelgan ekansiz, Toshkent to'qimachilik yengil sanoat instituti ham hozir faoliyat yuritargansiz. Asosiy masala, bizni agentligimiz faoliyati bilan tanishsiz, qanaqangi ishlar, qanaqangi yo'nalishlar bilan shug'ullanishimizni bilasiz. Shuning uchun birinchi navbatda, baribir har qanaqangi ishda albatta bu huquqiy asoslari juda ham muhim hisoblanadi. Shuning uchun manga qisqacha qilib asosiy o'zi innovatsiya nima, bu bo'yicha qanaqangi huquqiy asoslar bor, keyin bizda aynan mana shu yo'nalishda faoliyat yuritadigan boshqarmamizni ishini tashkil qilishda qanaqa huquqiy normalar bor, normalar bor, shulardan kelib chiqib fikringizni qisqa va lo'nda, iltimos bo'ladi, cho'zmasdan bildirsangiz, keyin уже nimalarga o'tamiz. Marhamat. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, innovatsiya degan so'z o'zi 1900-yilda ilmda kirib kelishni boshlaganda innovatsiya lotincha so'zdan olingan bo'lib, yangilanish, in qo'shimchasi kirish yo'nalishga degan bo'lsak, yangilanish va yangilik yaratish qisqa ma'nolarni beradi. Endi ilmiy dasturlarni loyihalashtirish uchta demak nimadan iborat bo'lsa, birinchisi mana o'sha fundamental loyihalar bilan yaxshilab tanishib chiqdim. Fundamental loyihalar deganda o'sha muayyan bir obyekt tomonidan yaratilgan obyektni demak nazariy jihatdan ko'proq haligi qilish, ya'ni tadqiqotlarga aytiladi. Endi undan keyin amaliy demak loyihalar mavjud bo'lib, amaliy loyihalarda aynan mana shu fundamental loyihalarni eksperimentda qo'llash, uni amalga oshirish tadqiqotlari kiradi. Endi eng anaqasi yangisi, ya'ni innovatsion loyihalar. Innovatsion loyihalarda asosan o'sha nima deydi, ijrochiga, menejeriga ega bo'lgan moliyalashtirish paketiga ma'lum bir o'zini bir muddatiga ega bo'lgan tadqiqotlar kiradi. Asosan shu. Endi saytlarga kirib, man bitta bitta to'g'risi o'zim kirib nima qilib chiqdim, ko'rib chiqdim. Loyihalarni topshirish, beshta shaklni, beshinchi shaklni, o'sha moliyalashtirish shakllari va hokazo. Qisqa ingliz beshtami shakl? Beshtami shakl? Beshta formani ko'rdim. Keyin shularni ko'rib, qisqacha nimani asosiy oxirgi faoliyatim ilm bilan bo'ldi. Rossiyaga ketib 3 yil o'sha yoqqa doktorantura stajirovka o'tib, doktorskani himoya qilib kelgan uchun sal ozgina bilishim mumkin. A так lozim ko'rsangizlar, albatta buni chuqur ichiga kirib o'rganib, tez o'rganib olishga qobiliyat bor demoqchiman. O'zim turk litseyini tugatganman. 99-yil. Tushunarli. Orif Jumayevich, birinchi masala, men so'ragan savolim bekorga huquqiy asos haqida bo'lmadi. Negaki siz aytadigan gaplar, fikrlar, bular albatta to'g'ri, hech qaysi haqiqatdan yiroq emas, lekin bular umumiy. Lekin bizni ish jarayonimizda xabaringiz bor, minglab olimlar bilan, minglab
tadqiqotchilar bilan to'g'ridan to'g'ri ishlashga to'g'ri keladi. Aynan o'shunaqangi holatda biz bejizga huquqiy jamiyatda yashamaymiz-ku. Aynan mana shu huquqiy normalar, asoslar, qonunlardan kelib chiqib ularga to'g'ri tushuntira bera bilishlik, ular bilan birgalikda ishlashlik juda muhim hisoblanadi. Lekin ben shu savolga javob ola olmayman. Birinchisi. Ikkinchi masalasi, xo'p endi ko'proq bu tomonga qarab nima qilyapmiz? Amaliy tomondan qaraydigan bo'lsak, ilmiy tadqiqot jarayonida ishtirok etganmisiz? Ya'ni albatta ilmiy tadqiqot hammasi faqatgina shu agentlik tomonidan berilgan grant doirasida emas, boshqalar ham bo'lishi mumkin, lekin aynan shu agentlik, bundan oldingi tizimdagi GKNT bo'lgan, KKRNT bo'lgan, vazirlik bo'lgan, shuni tizimidagi grantlarda qatnashganmisiz, tajribangiz bormi, qanaqa baholaysiz, oldingi va hozirgi holatlarda nima farqi bo'lgan? Farq bor, men qatnashganman. O'zimda mana 18-yil zashda qilganman PhD'ni. Shu dissertatsiyamizni bo'yicha grant yozib, grant ishtirokchi bo'lganman. O'ziga yarasha sabablari bor. Men shogirdim, haligi grantni rais bo'lib, u yutgan grantni biz tadqiqot ishlarini olib borib, Buxoroda, Toshkentda, mana Qorasuvda, Piskentda olib borib, yaxshi natijalarga erishib, grantimiz yo'q bo'lgan. Ikkinchi grantimiz xalqaro grantga qatnashganman. Kusmanov Sergey Aleksandrovich bilan birga, agar sizlarga ma'lumcha suhbatdan kuch o'tdi, sizlarga suhbat ma'lumcha olib borgan bo'lsangizlar kerak. Keyin men bosh ilmiy metodik markazda bo'lim boshlig'i bo'lgan payt endi grant sal boshqacharoq pedagogika yo'nalishi bo'yicha grant bu. Unda ham qatnashib haligi ishtirok etganman. Oldingi bilan hozirgini farqi juda ham katta. Baribir nima deydi, men chet elga stajirovkaga o'taganimda u yerda bitta narsani ko'rdim, hali bizagacha bu narsa yetib kelmagan. U yerda masalan bir narsani ixtiro qilindimi, ixtiro qilgandan keyin avvalambor dasturga solib qo'yiladi. Ya'ni o'zini mavjud bir dastur bordi. Qani bu mashina ishlaydimi yo'q? Bizaga sxemalar chetdan baraka oldin qolib ketman, ularni SSRdan qolgan domlalarni nima qilmoqchi emasmiz olimlarimiz. Bizada unaqa sxema, unaqa dasturlar olib kirib kelmagan. Bo'lsa ham yaqinga bitta shogirdim zashdagi chiqayotgan payt dissertatsiya qilib berdi, aynan o'sha dasturga mos qilib. To'g'ri aytganda bizaga hazm qila olmaydi oldingi. U dastur chunki o'tkazilmaydi. Shunaqa texnika sohasida aytyapsiz. O'zimni sohamdan aytaman. O'sha dasturga solsangiz, mashinani qanday ishlashi, u foyda beradimi yo'qmi bu ixtiro. Buni innovatsiyaga qo'yib bo'ladimi? Buni haligi ishlab chiqarishga kerak, oxirgi tijoratga chiqarib bo'ladimi? Bundan davlatimiz foyda ko'radimi? Xalq manfaat topadimi yo'qmi? Uni prognozlashtirib beradi bu programma. A bizga u narsalar hozircha yo'q. Agar mana shu narsalarni nima qilsak, yo'qlar tomonidan talab qilsangizlar, bu juda endi bu takliflaringiz albatta biz o'rganib chiqishga tayyormiz, aloqa qildiramiz, lekin hozirgi masala yuzasidan gaplashadigan bo'lsak, men sizni tushundim. Bitta oxirgi savolim, bizda yuqorida aytilgandek, asosan olimlardan ko'p faoliyat jarayonida ishlaymiz. Aynan mana shu siz nomzodlik qiladigan lavozim to'g'ridan to'g'ri shu olimlar bilan doimiy ravishda nima desam ekan, aloqada bo'ladigan, ular bilan nimaga kirishadigan, muloqotga kirishadigan lavozim hisoblanadi. Shuning uchun birinchi asosiy masala, tasavvur qiling shunaqangi holat. Tanlov e'lon qilingan. Tanlov e'lon qilinganda aniq muddati ko'rsatilgan. Muddati, shartlari, bilasiz, endi hammasi formulalar yuqorida aytib o'tdingiz, faqat u 5 ta formulamiz. Formularimiz soni sal ko'proq, ularni ham hisobga olish kerak. Formular hammasi to'ldirilganda qaysidir joyda sizga murojaat kelib tushyapti, aynan shu bir nimadan, tashkilotdan, ya'niki o'sha loyihani muddatida topshirgan, topshirmagan emas, lekin kamchiliklar bilan topshirgan. Kamchiliklar bilan topshirgan. Siz masalan texnik o'shani ekspertiza jarayonida o'tiribsiz. Qanaqa yo'l tutasiz shu holatda? Qonun bo'yicha qanaqa yo'l bor? Anuva bo'yicha qanaqa yo'l bor? Misol uchun qonun bo'yicha qaytarish kerak. Lekin ko'rib turibsiz, bu juda ham aktual, juda ham kerakli bo'lgan nima yo'nalish. Qanaqa ish, qanaqa yo'l tutasiz shu holatda? Na, avvalambor bitta iltimos sizga, ketma-ket qadam-qadam shuni tushuntirib bersangiz. Men o'zim fikrimni aytadigan bo'lsam, siz u yoqda ham o'zingizning fikringizga asoslanib ishlaysiz.
Yok, şimdi albatta usta ben çeşitli de. Usta ben çeşitli de gelmesi, kaytarla da gelmesi, sonuncu katın kaytarla da gelmesi. Ama boşluğuna maslahlaşayım, maslahatlaşken, sabit fıkıgan böyle aramda, maslahlaşken bulardım. İşte o, bunlar sanın, ikisi o değil, samara doğru ki, kançalar bizi eğer ana kısa, grant yüksa, kançalar halkımızı gelmesi, ikisi o değil, davlatımızı gelmesi, kançalar fıkıda kitradı. Bana şunlar sanın, sopi toplu, kiyim, özüm teklifini vergen bir aramda. İyi tasarruf ediyor. Sizde milyar projeler kilitli. Her kasa sadece bunlara baha veriş. On sonra mı bu birinci de? Onda on soru iş gerek, on Ona çıkart. kadar size ait edilen zorla hak bitirdik. Vakti ki toplu iş gerek edeyim. Test birinci ağustos gibi ladıydı. Yok yok, test İkinci. bu vaktinde tapşırıyor. Lekin kemçilikler. Tamam mı? Kemçilikler bize on. Tuzal. Kingi kitaplar mı katlaşmıyız? Kingi ana kadar da. Maaş verdi bileyim onu. Düşündüm. Sağ olun, basın bakalım. Ben de hazır düşüyorum. Bakalım. Şu Daha üstünde. Şu cerrahı sıcak kullanırız ya. Tabii o türlü sağlıklı dağılmış. Size imkaniyat bu. Evet yapsın. Sana doğru bir iş işlemem. Çıkamaz mı bir reklamam. Şundan ki çıkıp mutlu başlamam diyorum. İş üslubuzun yoldaş olurlar. İş üslubuzun yoldaş olurlar. Birinci navrata bu meyve kucak da gaz kusam istiyorum. Size imkaniyatları da rahatlıkla kamçılığını tekniği ekspertize kaytarır. Bu nesne yana kayıt bar taraf etti. Tabur bu işin konuyatını alışım görür. Şimdi bundan kim gibi prosesler bana ilmi ekspertizası bu arada. Şunu böyle bozkuşlarla böyle çabuk şunu çeke özeyken. Cara Jaram şu işe gel yapma. Aysman oldu. Bana zor için ana davul teknik sovet çıkarıladı. Doğru. Teknik sovet tamamen iş kurup çıkıladı. O yerden aytaylik himoyasi zaştas bo'ladi va o'sha zaştadan o'tgandan keyin isbotlar berib bilsa aytaylik talabi ana undan keyin bu moliyalashtirishga yoki boshqa etapga keyingi etapga o'tiladi. Ben sizlere yaptığım o Ramazan Mahkemesi'nin 2020 yılındaki kusur için sonra karar okudu. Şu karar okulan siz tanışırsınız, şu bulan bir tanışırsınız, siz işte ilgilenen şey tatlılanması, özellikle mesela. İndirman doğrusu tanıştım. Yakında bana çıkan 2023 yıl 203 prezident kararlarıyla tanıştım. Doğrusu bir yüzeye uç çıktım. Ben gülüm içine kırı talip kılıp yanım yok. Doğru söyledi ama gap izi bölgenim. Uzur sorayım ben. Arucu Bey. Boya gibi ahır gibi bir gün sevalımı cevabı yiyem. Hem ben sizin şu kararda yazılıyım. Ve bu işi taşkilleştirdiğin asosiy hüccetlerden bir tanesi bu saklanadı. Bu uyumaz. İlk asosiy anılardan bir tanesi. Boya gibi ettirilen fikirler diyeyim. Sen çalışışla bölgenin şu kararda ne bu bizgi cüdyen muhum bugün hüccetti. Boya gibi ettirilen Bagi de. falan. Agar cemiyette kanun ve şu kararların asosuna iş tutulması parakendelik budur. Şu narsa bizde başka anılardan saklap duradı ve cemiyetimiz rojlanışı asos bo'ladi. Şunun için bu hücretlerine benim şahsi fikrim, bu arada için huzur sorayım ben, bu iş muhum bu sabah. Doğru. Tezgiyen düştü de olası. Şöyle. Şöyle. Evet. Tot fiz tot. Sağolun mu Şöyle. yani? Sağolun. Sağolun başlıyorum. Sizge rahmet. İşte Rahmet. zaman Yani dilerim. bunu böyle. Haber mi Haberini öğrenmiş? öğrenmiş. Etrafları ziyaret mi? Yok yok. İnanın doğru. Sağ olun. Sağ olun. Ben Rahmet. sağ olun. Ben kedi öğrenip yok. Öyle Kötü rahmet. yapalım. Ne Sağ yapalım? olun. Yapalım. Ne yapalım? Aynen. Ama böyle bir rahmet. Sağ olun. Rahmet. Sağ olun. Kengi Donzal çakasık olalım mı? Sağ olun. Evet, Baburcan, endi doğrusu siz bu tizim içinde işle görürsünüz. Siz çünkü siz buna hangi adli sorularla yürütmeyeyim. Lekin asosiy ben için muhim boyagi jarayonimizda kerak bo'ladigan şu normativ huquq hujjatlar, qonunlar, qanaqa huquqiy asoslar bor biz işlerimizi tashkillashtirishda, shularni sanab o'tsangiz. Va shu bilan birgalikda
Mana shu jarayonda olimlar bilan muloqotni tashkillashtirishda siz nima narsaga ko'proq e'tiborni qaratgan bo'lamiz birinchi navbatda? Ishga samaradorlikni oshirish nuqtai nazaridan. Marhamat. Asosiy o'sha normativ huquqiy hujjatimiz Vazirlar Mahkamasining 133-chi sonli qarori o'sha 9 mart 2020 yilda tasdiqlangan. Buni birinchi ilovasi bilan nizom tasdiqlangan. O'sha nizom asosida asosiy ish faoliyatimizni yuritamiz. Endi o'zimizda faoliyatimiz doirasida olimlar bilan muloqot doirasida asosiy narsaga asosiy narsaga qaratilgan nimamiz, urug'imiz bu oliy jadolni, то есть birinchi o'rinda muomala, o'sha olimni eshitib bilish nimani xohlayapti va o'zini o'sha o'sha ilmiy tadqiqot ishinimi yoki qanaqadir g'oyasini oxirigacha eshitib unga to'g'ri tavsiya berib yoki nima deydi to'g'ri shakllantirishga qaratilgan bir nima deydi tavsiyaviy xarakterga ega bir nima berish nima deydi o'zimizni mneniyamizni bildirishdi o'zaytganimiz ho'p, siz Vazirlar Mahkamasining 133 sonli qarori nizomlarini aytib o'tdingiz. Albatta, bu yaxshi, buni bilishingiz men o'ylashim bo'yicha shart. Faqat shu hujjatimizda boshqa shunaqa yo'qmi? 58 55 58 45 mi? Umuman innovatsion rivojlanish agentligini faoliyatini tashkil etishda qanaqa hujjatlar bor? 200 bor. Prezident qarori. Bo'ldi shu agentligi hujjatlari. Marhamat, savollar bo'lsa. Abdulazizning bir savol bor edi. Aynan davlat ilmiy dasturlarini shakllantirish va monitoringimiz boshqarmasi hozirgi faoliyati davomida olib borayotgan ishlar nimadan iborat? Samaradorligi qanday va sizni asosiy missiyangiz bo'limda boshqarmada nimadan iborat ekanligini tushuntirib berdim. Asosiy yo'nalish funksional vazifalar shu davlat dasturlarini shakllantirish, ya'ni o'sha ilmiy tadqiqot muassasalari yoki oliy ta'lim muassasalari tomonidan taklif etilayotgan tematik mavzularni o'rnatilgan tartibda o'sha qabul qilib o'sha jarayonni tashkil etish, keyin davlat dasturlarini shakllantirishga qaratilgan asosiy faoliyat shu. Boshqarmani faoliyatini ishlatishda yana takomillashtirishga qaratilgan. Nima fikrlarsiz? O'sha har bitta oliy ta'lim o'sha muassasalar tomonidan taqdim etilayotgan tematik mavzularni yanada chuqurroq o'rganish, o'zimiz iqtisodiyotda qanaqadir muammolariga yoki kamchiliklariga qaratilgan ilmiy tadqiqot ishlarini bajarishda to'g'ri qo'yib berish deb o'ylayman. O'shandan kelib chiqib iqtisodiyot rivojlanadi va kamchiliklar yoki o'sha muammolarni yechimi ham topiladi. Tushunarli. Savollar bormi yana? Boshqarma bevosita noyob ilmiy obyektlar bilan ham shug'ullanibdi. Nima u noyob ilmiy obyektlar, tushunchangiz bormi? Nimaga xizmat qiladi? Nima uchun uni asrashga, nimaga har yilga alohida e'tibor qaratiladi? Noyob ilmiy obyektlar albatta o'sha bizani agentlikda qanaqasi desa bo'ladi. Judayam asosiy yo'nalishlar desa ham bo'ladi, chunki noyob obyektlar u maxsus bir laboratoriya bo'lishi mumkin yoki qanaqadir o'sha tadqiqotni olib borish uchun kerakli asbob uskunalar bo'lishi mumkin. O'shandan kelib chiqib u O'zbekiston o'zimizni hududda noyob bo'lganligi sababli shu noyob obyekt deb nomlanadi. Noyob obyektlar yaqinda o'sha Samarqandga xizmat safariga borib kelgan odamlarni bor. Thank you.
Bağla bağ. Bağla bağ olsa. Rahmat. Sağ olun. Sizce haber veriyoruz. Tabii ki itirazlarınız var mı? Verilen sorular gönderdi. Merhaba. Demak, davlat ilmiy loyihalari shakllantirish monitoring boshqarmasi bosh mutaxassisi lavozimiga topshirilgan nomzodlar orasida suhbatimiz tugadi. To'rt nafar topshirgan edi, lekin shulardan ikki nafari suhbat bosqichiga yetib kelgan va ikki nafari ham ishtirok etdi. Endi keyingi innovatsion tumanlar bilan ishlash bo'limi yetakchi mutaxassisi lavozimiga topshirgan nomzodlar bor edi. Bular to'rt nafari qatnashgandi, test bosqichiga tanlab olingan edi va bir nafari kela olmasligini bildirdi testga va bir nafari ishtirok etmadi. Ikki nafar nomzod test bosqichidan o'tgan va hozirda Xo'jako'v Ulug'bek Surxondaryo viloyatidan ishxonasidan kirmoqchi bo'lib harakat qilyaptilar. Kechadan beri men shaxsiy qo'l telefonlariga ham telefon qildim va bog'lantirmay, hozir ham tim yozib turmay, kira olmayaptilar. Internet yaxshi emas. Hayron, kira olmayapti. Uzr, kira olmayapman deb. Bo'lmasa, keyingi nomzod bilan gaplashtiraylik. Ungacha aytdim. Shu bir soat, yarim soatlar ichida agar kira olsangiz, kirdingiz, bo'lmasa, suhbat sizdan o'tkazilmagan hisoblanadi deb o'zlariga ham ma'lum qildim. To'g'ri bo'ladimi shunda Eldor aka? To'g'ri bo'ladi, Olimjon aka, to'g'ri. Imkoniyat beryapmiz, anaqa qildiryapmiz. Agar kelsalar, marhamat, suhbatni eshitib. Hozir ham yozib turibman, lekin kira olmayapti. To'g'ri, bizga tomonda e'tiroz yo'q. Rahmat. Nima taklif qiling tezroq? Bu nomzodimiz Ibrohimov Anvar nomzodimizni taklif qilamiz. Demak, Ibrohimov Anvar, sizga beradigan savollarim birinchi navbatda yuqorida aytgandek har qanaqangi faoliyatda ham albatta huquqiy tomoni huquq asoslari juda ham muhim. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, biz agentligimizda siz nomzodlik qiladigan o'sha bo'limda faoliyati yo'nalishidagi asosiy huquqiy hujjatlar haqida bir qisqacha to'xtalib o'tsangiz, shundan keyin qolgan savollarga o'tamiz. Marhamat. Innovatsion faoliyat to'g'risida qolgan ikkita qonun bilaman. 2019 yil ilm fan ilmiy faoliyat to'g'risidagi 576 sonli qonun bor. Bu 46 modda 6 bob 46 moddadan iborat. Uni maqsadi ilm fan ilmiy faoliyat sohasidagi munosabatlarni tartibga solishdan iborat. Ikkinchisi 2020 yil qabul qilingan innovatsion faoliyat to'g'risidagi 630 sonli qonun. Bu 6 bob 39 moddadan iborat. Buni maqsadi innovatsion faoliyat sohasidagi munosabatlarni tartibga solishdan iborat. Bo'ldim, boshqa shunaqa qaror hujjat ish narsa yo'qmi? Qonun hujjatlardan ikkitani bilaman. Qonun osti hujjatlarda. Qonun osti degani bu prezident farmoni, prezident farmonlaridan, Vazirlar Mahkamasining qarorlari. Agar bilsangiz, bilmasangiz ham qolmasin. Prezident farmonlaridan 6498 sonli 2021 yil qabul qilingan farmon bilaman. Farmonga ko'ra innovatsion hududlar belgilab berilgan. Undan tashqari 2022 yil 165 sonli farmonlari bor. Prezident farmoni unga binoan 28 ta innovatsion hududlar belgilab berilgan. Bu qonun farmonlarda bu hujjatlar qonun va qonun osti hujjatlarida innovatsion faoliyat to'g'risidagi munosabatlar bu yerdagi o'sha hududlarda boshqa rivojlantirish strategiyalari belgilab berilgan. Tushunarli. Mana shu innovatsion tumanlar haqida gapirdingiz. Mana bizni bo'limimiz to'g'ridan to'g'ri innovatsion tumanlar bilan ishlaydi. O'zi innovatsion tuman deganda nimani tushunasiz? Uni boshqa tumanidan nima farqi bor? Nimaga u innovatsion deyilyapti? Innovatsion tuman deganda hududni ehtiyojlariga ilm fan va innovatsiyalarga ilm fanga asoslangan innovatsion yechimlarni taklif etishi bilan farqlanadi. Ilm fanga asoslangan innovatsion yechimlarni taklif etishi bilan. Undan tashqari faqat taklif etish bilan. Yo'q, undan tashqari innovatsion hududlarni o'sha driver sohalardan kelib chiqib talab va ehtiyojlarni ilm fanga asoslangan maqsadli ilg'or innovatsion texnologiyani joriy etish bilan farqlanadi. Boshqa hududlarda innovatsiya joriy qilinadi. Misol uchun boshqa hududlarda joriy qilinadi. Tadbirkor o'zining faoliyatini rivojlantirish uchun innovatsion texnologiya joriy qilishi mumkin yoki
mahalle hokimiyeti organı ma'lum bir sohani rivojlantirish uchun ilg'or innovatsion texnologiya joriy qilishi mumkin. Bu hududda innovatsion kelib chiqadigan masalalarga, muammolarga innovatsion yechim bera olishi va driver sohalarini rivojlantirishda o'sha ilm fanga asoslangan innovatsion texnologiyalarni joriy qilish bilan farqlanadi. Undan tashqari bu boshqa hududlarga o'zini takliflarini ham beradilar, boshqa hududni muammolariga o'z takliflarini ham ishlab chiqa oladi. Tushunarli. Savollar bormi qolganlarda, marhamat. Unjonjon, savol bor edi. Marhamat. Men innovatsion infratuzilma hozirgi holati bo'yicha qanday ma'lumotga egasiz? Mana oldin innovatsion rivojlanish agentligida, hozirgi kunda innovatsion vazirligida innovatsion rivojlanish agentligi bo'ldi. O'sha vazirlik hamda hozirgi agentlik o'rtasidagi qanday o'zgarishlar bo'ldi? Mana prezident qarori chiqdi. O'sha mavzu sifatida prezident qarorida nimalar ko'zda tutilgan? Kelgusidagi faoliyatni muvofiqlashtirishdan bog'liq. Infratuzilmadan bog'liq. Infratuzilmalardan birinchi infratuzilma o'zi nimaligini aytib o'tsam, infratuzilma nima sohalarni shug'ullanuvchi ilm fan ta'limni keyin ishlab chiqarishni integratsiya qiluvchi tuzilma infratuzilma. U o'z ichida yana bo'linadi. Misol uchun venture tashkilotlari, innovatsion texnoparklar yokida texnologiya transfer markazlari 61-98-165 farmonlar asosan innovatsion hududlar belgilab berilgan. 28 innovatsion hudud bor. Hozirda man bilganim 19 innovatsion hudud faoliyat ko'rsatmoqda. Bundan tashqari agentlik tizimida ba'zi vakolatlardan agentlikka ajratilgan, misol uchun startaplarni qo'llab-quvvatlaydi. Avval vazirlik qo'llab-quvvatlardi, hozir agentlik qo'llab-quvvatlayapti. Innovatsion hududlarda hudud bo'limidan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, o'sha hududdagi innovatsiyalarni mahalliy hokimiyat organlari hozir ham taklif bera oladi. O'zini o'sha takliflarini kirita oladi, mana bunaqa innovatsiyalar bor ekanini o'rgangan holatda taklifini bera oladi. O'sha qo'yilgan masalalar yuzasidan tashkillashtira oladi, monitoringini olib bora oladi. Ko'pgina vakolatlar vazirlik vakolatlari agentlikka o'tgan. soha bo'lsin, xizmat ko'rsatish bo'lsin yokida texnologiya bo'lsin, uni yaxshilash yoki o'sha yangilash umuman boshqacha o'zgartirishga qiymat berish orqali innovatsiyaga aylanadi. Innovatsiya o'zi asosiy tagida g'oyani qiymat berish orqali uni innovatsiya qila olamiz. Hamma yangilik ham innovatsiya bo'la olmaydi. Misol keltirishim mumkin, yaqinda Sirdaryo viloyatida minigez ishlayapti, ishga tushyapti. Mini gesni agar vizual tarzda olib ko'radigan bo'lsa, chaqqalaydan farqi yo'q. Hozir o'z o'zini uzoq tog'li hududlarda chaqqalarga generator qo'yib elektrenergiya olishyapti. Mini gesni xuddi shunaqa. Ikkalasida ham valni aylanish orqali elektrenergiya olinyapti. Mini gesda suvni tushish, ko'tarilishi ahamiyati yo'q. Elektrenergiya bir xil taqsimlanadi. Chaqqalarda suvni tezligi, baland pastligi ahamiyati bor. Bundan oldinda chaqqalaydi. Yangilandi, yaxshilandi, boshqasiga o'zgartirildi, innovatsion holatga keltirildi. Texnoparkda bu innovatsion faoliyat bilan shug'ullanuvchi infratuzilma ichida o'sha innovatsion faoliyat bilan shug'ullanish shart-sharoitlari, moddiy texnik bazalari bo'lgan holatda ilm fan ta'limni integratsiya qilib qila oladigan ish keladi. Unda savol bormi? Yo'q. Sizda bor. Bo'yicha o'sha startaplarni moliyalashtirish, undan keyingi bosqich, ya'ni dollar o'sha oxirgi bosqichgacha qolib anaqa
Bu moliyalashtirish paxta buni men o'zim bilgan joyim bor. Standartlar bilan amaliyotda bilgan joyim bor. Startuplarda men o'zim holat ko'rsmaganman. Moliyalashtirish tartibi misol uchun loyiha bor. Mahalla hokimi organlari tomonidan moliyalashtirilishi mumkin. Innovatsion vazirlik agentlik tomonidan moliyalashtirilishi mumkin. O'zini mablag'lari hisobidan yoki davlatni davlat buyurtmasi asosida shu loyiha amalga oshirilayotgan bo'lishi mumkin. Agentlik tomonidan moliyalashtirilayotganda uni o'sha bergan ma'lumotlar bo'lganda texnik ekspertizadan moliyaviy ekspertizadan o'tkazsa u tomon moliyalashtirilguncha jarayonlari bor. Hayotga kiradi, hayotda o'sha loyiha egasini o'zini fikri tinglanadi. Uni keyin moliyalashtirish bosqichlari bor. Deylik, to'rtta kvartaldan iborat qildi o'zining sohasini rivojlantirish, o'sha ishlab chiqarish bo'lsin, boshqasi bo'lsin. Har bir kvartalda, bitta kvartalda misol uchun texnika oladi. Bo'lgan texnika oladi. Bu texnika uchun qurilgan. Ikkinchisi, mosh uni sotuv uchun o'sha media reklama uchun saqlamoqchi. Tushundim. Savol bo'lsa, nechta bosqich, saralash bosqich, moliyalashtirish. Moliyalashtirish kecha. Moliyalashtirish kimiga? To'rtta. Texnik ekspertiza, moliyaviy ekspertiza, keyin oradan yaqinlashib bor. To'rtinchisida hayot bo'ladi. Yo'q, texnik ekspertiza hayot. Va yetarli bo'ldi. Savollar. Boshqa savollar bo'lmasa, sizga rahmat. Berilgan savollarga e'tirozlaringiz bormi? Yo'q. Rahmat, sog' bo'ling. Natijasi bo'yicha xabar beramiz. Xo'jayinlar bilan bilan. Ozodim sizdan vaqtlar, marhamat. Xo'jakulov Ulug'bek. Assalomu alaykum. Ne mikrofon var işte. Bizi eşitiyorsunuz mu? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Murat kendisi yazanlar. Xo'jakulov Ulug'bek Odinayevich. Şimdi. Yaxshi eshitilyapti mı? Eshitilyapti, eshitilyapti. Surxondaryoda internet bilan muammo bormi? Internet bilan muammo yo'q, prosta Zoom qo'llanish bilan sal muammo bo'lib qoldi. Nega, tinchlikmi? Zoomda ishlatmaganmiz, bilmaysiz bo'ldi. Yo, ishlatganman-da, u programmada sal to'xtalish bo'lib qoldi shunga. Shunday. Hozir demak sizga hech qanaqangi qiyinchilik, muammo yo'q, to'g'rimi? Suhbatda qatnashishingizga. Rahmat. Demak, Xo'jaqulov Ulug'bek Odinayevich sizda nomzodingiz biz tomonidan e'lon qilingan shu Argos vakansiya Argos orqali e'lon qilingan nimamizga kelib tushgan test sinovlaridan o'tgansiz. Test sinovlarida natija 68 ball bo'lgan ekan. Savollar qiyin bo'lmadimi? Yo'q, qiyinchilik bo'lgan yo'q savol. Yaxshi. Endi savollarga o'tadigan bo'lsak, birinchi navbatda biz agentligimiz haqida o'zi eshitganmisiz? Nima bilan shug'ullanadi? Bizning faoliyatimizda qanaqangi huquqiy asoslari mavjud, qonun yoki qaror va shunga o'xshagan narsalardan xabaringiz bormi? Chunki bu juda ham muhim biz uchun. Agentlik faoliyati bilan tanishman. Dastlab Innovatsion rivojlanish vazirligi deb tashkil etilgandi. Keyin O'zbekiston Respublikasi prezidentining 269-chi sonli farmoniga asosan oliy ta'lim fan innovatsiya vazirligi tarkibidagi innovatsion rivojlanish agentligi deb o'sha qayta tashkil etildi. Xo'sh, nima bilan shug'ullanar ekan bu agentlik? Bu agentlik asosan o'sha misol oladigan bo'lsak, yangi g'oyalar, ishlanmalar, startaplar,
ticaret taklifleri, bundan dışarı işte türlü hal olumlar, ilmi anjuman, ilmi faaliyetle şugullanmıcı muassasalarını işlemlerini olup bunu şey, ameliyatı cari etiş falan kollab kuvvetleş falan şugullanan. Hop, yaxshi. Endi mana shu ishlarni tashkillashtirish uchun qanaqangidir bir tartib bormi? Mexanizmmi, tartibmi? Albatta, o'zingiz bilmasangiz bilmayman deb qo'yavering, bu unaqangi nima emas. Tanishmas ekanman u tartib bilan. Tushunarli. Bo'lmasa sizga boshqacharoq savol bermoqchiman. Mana hozir yuqorida aytib o'tdingiz, startaplar, g'oyalar, tijorat taklif deb ketdingiz, nimani nazarda tutganingizni men yaxshi tushunmadim. Mayli, undan ham tashqari birinchi asosiy bizga kerak bo'ladigan narsa asosiy tushunchamiz bir xil bo'lishi kerakda, chunki biz bitta tushunchada bo'lmasak ertaga ish faoliyatini tashkillashtirish qiyin bo'ladi. Innovatsiya deganda o'zi nimani tushunasiz? Innovatsiya deganda bu yangilik degani degan lotincha so'zdan olingan. Vatio degan so'zdan olingan, lotincha vatio degan so'zdan olingan, yangilik degan ma'noni anglatadi. Ya'ni o'sha odamlarni hayotiga yengillik kiritish uchun qandaydir bir yangi vositalar, yangi o'sha nima deydi? Yangi yo'nalishlar orqali odamlarni farovonligini ta'minlash, qisqa qilib aytganda. Bo'lmasa asosan bu tushuncha 19-19 asrda kirib kelgan. Abi. Yo'q, tugatib olavering, marhamat. Bu tushuncha 19 asrda o'sha amaliyotga kirib kelgan, keyinchalik turli xil olimlarning asar innovatsiyani asosan ko'rishimiz mumkin. Misol uchun qishloq xo'jaligiga xizmat ko'rsatish, sanoat va boshqa yo'nalishlarda, boshqa sohalarda keng tatbiq etilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Misol uchun qishloq xo'jaligi sohasini oladigan bo'lsak, hozir kunda misol uchun mana chorva mollarini turli xil oldin odamlar boshqa yo'l vositalar orqali ularni uzr so'rayman, man yoningizdagilar yaxshi eshitilmayapti, xalaqit qilishyapti. Ovozlaringiz yaxshi eshitilmayapti. Yoningizda inson yo boshqa odamda chiqingmi? Yaxshi eshitilmayapti. Sizda ovozingiz bizga yaxshi eshitilmayapti. Keyin internetda qiyinchilik bo'ladigan bo'lsa, kamerani o'chirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Biz sizni ko'rdik. Tezlik nuqtai nazardan demoqchiman, sizga o'qimaslik uchun. O'chirsam bo'ladimi? O'chiring, o'chiring, mayli. Bizga endi asosiysi sizni fikringiz-ku. Sizga boshqa bitta savol bermoqchiman. Siz mana innovatsiyani juda ham yaxshi tushuntirib berdingiz, yaxshi. Endi sizga undan ikkinchi savolim. Innovatsiya deganda nimani tushunasiz? Va innovatsiya bilan novatsiyani farqi nima o'zi? Novatsiya degani bu yangilik degani. Oldiga in qo'shimchasi qo'shilganda o'sha yangilikka yo'naltirish degan ma'noni anglatadi. Tushunarli. Menimcha fan uchun ham bu katta katta yangilik bo'ldi, sizlar aytgan fikrlaringiz. Rahmat. Savollar bormi? Savollar bor. Savol bersangiz. Marhamat. Ulug'bek Adinayevich, hozirgi siz nomzodlik qilib turgan bo'lim innovatsion tumanlar bilan bevosita ishlaydi. Birinchi savolim shundan iboratki, bizda respublikada nechta innovatsion hududga aylantiradigan tumanlar bor? Bu birinchi savolim. Qaysi normativ huquqiy hujjat bilan ular innovatsion hududga tumanga aylantirilish bo'yicha ro'yxati tasdiqlangan? Bu ikkinchi savolim. Uchinchi savolim esa ushbu tumanlarda
Kim viloyatda Toshkent shahar Qoraqalpog'iston Respublikasi innovatsion faoliyatni kim muvofiqlashtiradi? Tumanlarda, viloyatda va o'sha qolgan hududlarda kimlar tomonidan muvofiqlashtiriladi innovatsion faoliyat rivojlantirishlar? Savollar tushunarli? Tushunarli. Demak, innovatsion tumanlar respublikamiz bo'yicha 28 ta, bu 2022-2026 yillar taraqqiyot strategiyasida ham o'z aksini topgan. Bu hududlarda o'sha innovatsion tumanlar shakllantirish, misol uchun bizni o'zimizni Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumani ham xuddi shunday innovatsion tuman hisoblanadi. Unda u hududda o'sha yangi loyihalar, yangi o'sha biznes rejalar, o'sha loyihalar ishlab chiqilib, hozir ish jarayoni ketmoqda. Buni o'sha muvofiqlashtiradigan asosiy organ oliy ta'lim fan va innovatsiyalar viloyatda oliy ta'lim fan va innovatsiyalar boshqarmasi muvofiqlashtiradi. Respublikada agentlik tomonidan amalga oshiriladi. Tumanni o'zidachi? Tumanni o'zida hozirgi kunda tuman hokimining o'rinbosari, innovatsiya bo'yicha o'rinbosarlari joriy qilingan. O'sha o'rinbosarlar tomonidan ishlar tashkil etiladi. Surxondaryodagi ikkinchi innovatsion tumanimiz qaysi edi? Termiz tumani. Rahmat. Savollar bormi yana? Bo'lsa rahmat. Rahmat. Bitta savol bor edi. Endi kelgusida ish faoliyatlari ham barobar agarda tanlovda ijod etadigan bo'lsa hududlar bilan bog'liq bo'lardi. Endi jarayonda hududlarni potensial salohiyatini qay darajada ekanligini o'sha tahlil qilib shu borada ularni ishlaradigan faoliyatlarni hamkorlikda oliy ta'lim muassasalari bilan ilmiy tadqiqot muassasalari bilan olib borishlari kerak bo'ladi. Sohadan savol bo'lishi qilib oliy ta'limdan keyingi ta'lim institutini faoliyatini ham innovatsion rivojlanish agentligi muvofiqlashtiradi. Undan doktoranturador, doktoranturador, mustaqil izlanishlik institut deydi. Mana shu sohalar bo'yicha tushunchaga ega shu sohalarda hozirgi kunda Surxondaryo viloyatida qanday ishlar amalga oshiriladi? Bunday salohiyati nechta oliy ta'lim muassasasi bor va unda mavjud bo'lgan shu yuqori darajali kadrlar masalasida qanday ma'lumotlar bor? Bizda hozir bizni hududda 8 ta oliy ta'lim muassasasi mavjud. 5 tasi Termiz shahrida, qolganlari tumanlarda joylashgan. Bundan tashqari o'sha boshqa ilmiy tadqiqot markazlarini ham o'sha hudud Termiz tumanida ilmiy tadqiqot markazi mavjud, agrar soha bo'yicha u yerda faoliyat olib boradi. Surxondaryoda shu universitetda asosan Termiz davlat universitetida. Tushunarli. Umuman bu yerdagi mavjud salohiyat kanallar bilan savol bergan o'sha holat bo'yicha shuncha kelganmiz. Ma'lumot kerak emas ekan menimcha. Hop, yana bitta savolim bor edi. Man akademik harakatchanlik deydi. Mana shu akademik harakatchanlik degan nima? Tushunolmadim-da. Akademik. Akademik harakatchanlik deganda nima tushunasiz? Akademik harakatchanlik. Bu ma'lumotga ega emasman, uzr. Hamjon, yetarli bo'ladi, savollar bo'ldi.
Boshqa savollar bo'lmasa sizga rahmat. Berilgan savollarga e'tirozlaringiz bormi, Ulug'bek? Yo, e'tirozim yo'q. Rahmat, sağ bo'ling. Platforma orqali sizga javob yuboramiz. Tushunarli. Xo'p, rahmat. Eldorga hurmatli tanlov komissiyasi rahbari va a'zolari, bugungi suhbat jarayonimiz tugadi. Va nomzodlarga keraklicha tanlov komissiyasi a'zolari tomonidan hozirning o'zida xonalarida platforma orqali baholab berishingizni so'raymiz. Rahmat.